Aşbaş. Pazar kebap. Allah kabarttı. Assalamu alaikum. Yenge vlogga hoş geldiniz. Kuningizle yaşa otbatdı mı? Değil mi bugünkü vlog? Acayip vloglarla bitti sözü gerek. Çünkü Dubai mi oldu? Ve orkanda görüntüsüyle yenge Fashion Avenue diye joy açıldı. Şuna rengi kuatlı joy memler. Kuatlı görüntüsüyle fakat zor brandlı şutlu joylaşken. Değil mi bulanı seki sürüp op gelişti. Dubai mall oldu da bugün kotlu joy bo'lardi. O'shatdi qinada qurilishli bo'ldi. 3-4 yil davom etdi. Va nihoyat mana ochishdi. Ko'rasizlar, Dubai mall deb yozib qo'yilgan. Mana Bottega Veneta, Gucci bor, Gucci kotta magazin, Dolce & Gabbana, yana Rolex, Hermes, juda ham katta narsalar ochib tashlashdi lekin bu yerda shunaqa dahshat Prada magazinlar bor. Zo'r brendlar shuda, конечно. Narsalarni bilmasdilar, конечно. Narsalarni yetib o'tishim shart emas, lekin qani ichkarisi qaraydi. Demak, Dubai Mongga ulangan Metro Link deyiladi. Demak, mana shu joy metroga boradi. Mana shu nadzemniy tunnel uzunligi Burj Khalifada 50 metr uzunroq. Endi bo'yiga bunday o'lchagandilar. Burj Khalifada 218 metr bo'lsa, yoki 8 bu 850-870 metr uzunligi mana shu tunnelni tasavvur qilinglar. Endi nadzemniy perexod deydi. Ve mana mana bu ko'cha Sheikh Muhammad Bulvari deyiladi. Demak, ko'k va qotdi qilib Burj Khalifani atrofida aylanib o'tgan. Mana Burj Khalifani ko'ryapsiz. Mana bu yerda kirib chiqaringlar. Daraxtlarni yasatib qo'yishgan, ajoyib nimadir qo'yib qo'yishgan, ko'rasizlar. Mana bu Fashion Avenue deb yozib qo'yilgan. Mana hozir ichkariga kiramiz. Endi men hozir hamma magazinlar kirib ko'rsatib o'tirmayman. Prosta qanaqa ajoyib manzara qilib video qilmoqchiman. Mana kirib ketishdan oldin mana bu yerga ko'rasizlar, olov yoqib qo'yishgan. Hamma yoqni qarang, yorqinlab turibdi. I mana bitta kirmoqchi bo'lsangiz, Shvetsiya turibdi. Eshik ochishga. I mana bitta kreslolar bor. Eshikning tagiga agar mashinangizni bergan bo'lsangiz, mana bitta kutib o'tirsangiz bo'ladi. Hay, oyi. I mana kirdi. Mana kirishingizlar bilan mana bitta zo'r lustra turibdi, mana bitta gulla bor. I mana bitta hi, how are you? Arabski kofe berishadi. Is it Arabic coffee? Yeah, thank you. Yeah, please. Bu demak, bu arabski nima desa bo'ladi, mehmondorchilik hisoblanadi. Любой kirib kelgan mehmonga kofe beradi arabchasiga. Mana. Thank you. Yeah, thank you. Mana ko'rasizlar, kofe tarajoyib. I mana shokolad bilan berildi. Thank you. İyi mana ko'rasizlar, atrofida zo'r qilingan, shunda kirib kelishinglar bilan. İyi mana bu sveji chiroyli gullar qo'yib qo'yishgan. Mis bo'ladi. Manzara lekin juda ham ajoyib. Shunaqa dahshat hid kelyapti. Uni kirishim bilan qanaqadir osvejitellar, amortizatorlar nimalar qilishgan. İyi mana arabski kofe och bo'ladi. Mana arabski kofe ochroq bo'ladi. Lekin juda ham achchiq bo'ladi, taxir bo'ladi. Bunu siz sarpa normalliroq ekan. Juda ham achchiq bilmasligi uchun mana shokolad berishadi yoki xurmo berishadi. Demak, bular hozir xurmoni shokoladga alishtirishdi. Bu juda ham achchiq taxir. I biz ichkariga kiryapmiz. Ichkariga kirish ko'rasizlar. Mana kirishingiz bilan chap qo'lda Prada bor, i o'ng qo'lda mana katta joylashgan Fashion Avenue. Fashion Avenue agar adashmasam 5-mi yo 10-chi martada ochildi, lekin ko'pchilik bilgani yo'q. Sekin-sekin reklama qilib kelishdi, chunki Dubai mall aylanasanda, lekin bu yo haqida vobще informatsiya yo'qda, to'g'risi. Mana magazinlar ko'rasizlar. I mana bitta mana guest service, mehmon servisi bor. Mana bitta Dolce & Gabbana, Gucci. Demak, bir xil magazinlar hali ochilishga ulgurmadi, lekin katta tezlikda tugatishyapti ishlarni. Lekin Prada'ni mana bu yerda dahshat narsasini qo'yib qo'yishibdi. Mana buni qaranglar, Prada'ni reklamasi. Narsalarini qaranglar. Mana o'zini sumkalarini qo'yib qo'yishibdi. I mana bu yerda yana sumkada, lekin mana robot esingizdami, agar multfilm bo'lardi, oti esimda yo'q, lekin o'sha menimcha o'sha multfilmdan olingan. Demak, mana bitta Gucci magazini bor, ko'rasizlar, Gucci 2 etajli magazin. Oxirgi 2 yilda Gucci shunaqangi zo'r oshib ketdi, endi Gucci bang degan so'zlar ashulalar chiqqan. Kiyimni ko'ryapsizlar. Zo'r qilingan magazinni ko'rinishi, uje
chiroyli уже odamim chaqiryapti ke deb turibdi-da. Chunki Gucci ga 3 yil oldin yangi dizayner keldi-da. U brendni shunaqangi ko'tarib yubordiki, Gucci ni brendi o'zi har yili 25% ga oshyapti tasavvur qiling. Endi shunaqangi nimasi bo'ladi narsa ishlab chiqaryapti. Shunaqangi yangi narsalarni o'ylab topganida endi odamlar nima ko'zi o'ynab ketib, endi sotuv zo'r ketyapti. Mana bu yoqda mana keramikadan xuddi gul qilinganda и мамин орқасида типа Бурдж Халифани типа копиясига ўхшатиб лампочкали қилишибди. Қарайлар. Мамиёда бара Dolce Gabbana. Коросле Dolce Gabbana диос пўлган. Rolex магазини ҳал очилмабди, лекин Hermes очив. Коросле Hermes. Агарда видеом кузатиб бораётган бўлсангиз, Hermes Fantasias деган влог бор. Деми ўша куни Hermes магазини очилганда mana xuddi shu Hermes ochilganda o'sha parkni qurib odamlar chaqirishgan, lekin shunaqangi bitsa bo'ladi, dahshat park qilishdi 2-3 kun, 2 kun ishladi, lekin men o'sha oxirgi bor ulgurdim, lekin maza qildim to'g'risi. Mana Hermes deb yozib qo'ygan. Korosli magazin mana kirib ketishdi. Endi men magazin endi men hozir magazinga kirib yurmaymanda, lekin men bitta mana ikkinchi kirish joyida, men ikkinchi vhod ko'rsataman. E tashqariga chiqamiz mana, tashqariga chiqdik. Endi bilmayman, bugun haftaning o'rtasi bo'lganimga zo'r mashinalar yo'q hozircha. Demak, vlogimni Naryodan boshladim-da, ichkari kirib ketib aylanib, Mamedan hozir chiqdim. Endi mashinani qarang. Mashinasining nomeri Range Rover, ko'rasizlar, i Mamedda Maserati turibdi. Demak, bu mashina Maserati oilasidan Levante degani yangi xuddi Jeep Spad mashina chiqarishdi, chunki hamma mashinalar endi o'zining egzemplariga oilasiga mana shunaqa Jeep Spad mashina chiqargani uchun Maserati ham shuni o'ylab topdi. Agar adashmasam 2 yo 3 yil bo'ldi Levante chiqqaniga, lekin Maseratini ko'proq endi ko'pchilik agar ajrataman, hamma mashinani oldindan ajrataman desanglar, Maseratining bitta tomoni bor. Agar mashinaga e'tibor bersanglar, mana bitta 3 ta jabrasi bor, ko'rasizlar, teshik. Mana mana shu orqali, mana mana shu jabr orqali Maseratiligini bilsangiz bo'ladi. Mana bu yoqqa qanaqadir ajoyib nimadir olib kelib qo'yishgan, men hali tushunmadim nima ma'nosida, lekin qanaqadir chano sifat qilinganmi, nimadir qilingan-da, ko'rasizlar, tushunmaydi. Mana bu yoqda mana ko'rinish. Hermes magazini, Dubai Mall'ning ikkinchi kirish joyi, Avenue'ga i Burj Khalifa ko'rasizlar. Demak, Mall'ga hozir qaytib kiramiz, kirishdan oldin. Mana bitta, mana ko'rasizlar, ikkita bino bor. Tepasidan ulashgan Singapurdagi Marina Bay degan mehmonxona bor. Xuddi o'shanga o'xshab ketyapti, lekin buni MR kompaniyasi quryapti. Demak, MR so'zi arab tilidan olingan bo'lib, qanaqadir qurilish ma'nosida ishlatilar ekan. Shuning uchun o'sha kompaniyaning otini MR deb nomlashgan ekan. Shu sentrni o'shasini o'sha MR degan kompaniya quryapti hozir. Mana kirib ketamiz. Ha, thank you. Ichkariga mana gullar turibdi, valet parki mashinani qo'yish uchun. Hay. Bitta Cartier magazini ekan. Cartier zo'r qimmatbaho taqinchoqlar, soatlar ishlab chiqariladi. Uzi magazin kirib ketgan kelyapti. Mana qaranglar. Hay Jubilee collection, lekin zo'r kolleksiya qildi. Bunaqasini hali ko'rmadim. Hozircha zo'r ketyapmiz. I Mamedtiga tikadigan mashinani qaranglar. Demak, ko'rasizlar, mashina Zinger, Singer. Ko'rasizlar, yozib qo'yibdi. Singer Sewing Machine 1925. 1925 yilli mashinasi ekan. Hamma detallarni ajratib qo'yibdi, ko'rasizlar. Vapshe bo'lib tashlagan-da, mana motorlari, hamma narsasini qarang, adil-adilni qilib tashlagan. Endi shu narsa 1925 yilligi shu mashinaga 93 yil bo'libdi. Tasavvur qilinglar, 1925 yilligi. Demak, agar bilsanglar, Prada degan brendda nimasi bo'ladi, nickname, laqabi bo'lgan ekan, Miu Miu degan. I mana mashin magazin Miu Miu deb nomlanadi, ko'rasizlar. Pradaga qaraydigan magazin ekan, tasavvur qilinglar. O'shani eshitgan edim, lekin mana mashin magazini ochilgan ekan. Mana bu yerda mana Moinat Paris turibdi. Mana bu Lanvin degan magazin, Louis. I mana bu yerda qaranglar. Pianino turibdi, tasavvur qilinglar, настоящий пианино. Demak, bu yerda endi yangi joy bo'lgani uchun odamlar sekin o'rgatishayotganligi uchun odamlar kelib o'sha muzikal instrumentlarda o'ynashyapti, живая музыка bo'ldi bu yerda, lekin bunga qaytib kelamiz. Magazinni qaranglar, Moncler. Mramorini qaranglar, mramor shunaqangi xuddi sindirganga o'xshaganda, mana bu yerdan bo'lib chiqishga ko'rasizlar. Lekin boplagan, i mana bu yerda ichini qaranglar, xuddi odam yotib o'tgandek, suzib o'tgandek, i meduzalar.
shuncha ajoyib joy, lekin shu yangi Dubai Mall razmeri, Fashion Avenue'ni razmeri 92 ming kvadrat metr, tasavvur qiling, endi 1 million square feet dedi. Endi agar bular endi inglizchada ko'proq square feet deb o'lchashadi, lekin o'zi o'zi butun Dubai Mall o'zining razmeri 5 million square feet degan. 5 million square feet 460 ming kvadrat metr tasavvur qilinglar. Shunga yana 92 ming qo'shildi hozir mana mana shu yangi joy. Demak, hozir 92 qo'shilgan bo'lsa, demak 572 ming kvadrat metr bo'ldi Dubai Mall. O'tirib, masalan, o'tirib dam oladigan joy qilib qo'shgan. Mana bu yerda ham o'tirib dam oladigan joy, ko'rasizlar, ajoyib qilingan. Mana bu yerda Tod's degan magazin. Bu hozir biz endi birinchi etajdamiz, endi ground floor deyiladi. Hozir agar tepaga chiqsang, yana ikkinchi, uchinchi etajli bor. Hamda kanali degan magazin bor, ko'rasizlar kanali. Mana hamda ajoyib bitta narsa qilib qo'yishibdi. Bu faqat mana endi ko'rasizlar prozrachni bo'lganida, mana ayollarning kiyimi, tipa qanaqadir qilingan, lekin mana ikkita leskada osilib turibdi, endi yaxshi ko'rinmayotgandir. Setka sifat qilingan. Mana yana bittasi, ko'rasizlar. Bu ham leskada osilib turibdi, endi leskasi ko'rinmayotgandir, mana sapal ko'rinyapti. Muzika o'ynab turibdi, qanaqadir zo'r, приятный, qanaqadir muzika, lekin rostdan o'zingni kelajakda his qilasan. Voy, короче, yomon prikol narsa bo'ladi. Kameram o'chib qoldi, batareykasi o'tirib qolgan ekan. Yana yetmaganga magazinni yopib o'tirdi, o'shanga men aytdim, davay ertasi kun qaytib kelaman. Mana ertasi kun qaytib keldim. Lekin hozir bu zo'r narsa bo'yapti. Qaraylar, pianino do'rinyapti. Voy, tugab qoldim. Keyinga tugab qoldim. Eshitib, tomosha qilib, maza qilyapti atrofda odamlar. Muzika arabskiy muzikalarga o'xshab ketyapti. Молодцы, музыка дом етватты, енді мән қазір ғылы бұты еті ғашым керек өтті, қазір қойған жойланы көрсетті мән, әжайбі жой болғанын жойланы. Неке, қарайлы, шүнче оркестр кейін, ә? Мәне музыка болғатты пасты, ойнаш болғатты, одамды тоңша қылып, енді әмі, конечно, телефонға ой отыпты. Емі, икінші етәрге чықтымды, икінші етәрді қазір шүнәмді зорнарсы көріп қалдым. Мәме, яқтаны кішкенесін қойып қойшыпты. Shunaqangi dahshat yaxta ekan. Voy, mana. Demak, bu yaxta Lumen DP 005 ekan modeli. Endi shu yaxtadan ajoyib tarafini qaraylar. Endi shu yerda ko'rsangiz bo'ladi. Basseyni bor. Vertolyotni plashetkasi bor. Endi qolgan hamma joylari bor. Yana bitta basseyni bor ekan, ko'rasizlar. Yana yonida ikkinchisi bor ekan, ko'rasizlar. Bu menimcha DP 6 bo'lsa kerak. Bu kattaroq ekan. Mana kattaroq vertolyotni plashetkasi zo'r qilibdi, lekin qaranglar. Mana o'xshab ketar ekan bu ham. Qolgan magazinlar, mana bitta Dolce & Gabbana, Gucci, Nariyoda Prada, tepadagi magazinlar hali ochilmagan, endi tayyorlanishyapti menimcha. 92 ming kvadrat metr. Tasavvur qilinglar mana shu joy. Mana bu tarafga ketamiz, mana tepadagi magazinlar haligacha ochilmagan. Mamentdagi magazin ham ochilmayapti, mana bitta 2-3 magazin ochilgan. Bu yerda gullarni magazini ham bor ekan. Hozir kiramiz, mana orqamda ko'rasizlar. Gullarni qaraydi. Dahshat. Mana jigari nisbat atir gul ekan-da. Nimadir sepishgan menimcha. Qiziq narsa, bu magazindagi gullar 1 yildan 3 yilgacha turar ekan, obrabotkasi bor ekan. Keyin mana mamiyoda 366 ta roza ekan-da. Endi buni narxini 39270 deb yozib qo'yibdi. Mana narxini 39270 deb 11 ming dollar mana mana shu bu gullar 1 yildan 3 yilgacha turar ekan. Qanaqadir ximikati bor ekan-da o'shanga. Mana ham 25 ta roza 1000 dollar ekan, tasavvur qilinglar. O'sha yerda prodavets qiz bilan gaplashdim-da, yana bitta Forever Rose degan magazin bor-da, ularda rozalar o'sha obrabotka qilinganki, Londondan keladi-da, 1 yil emas, 100 yilgacha turadi. Mana bu yerda Philip Klein degan magazinga kirdim-da. Oddiy magazin deb o'ylaysizlar-da, lekin kirayotganda mana bitta katta skelet qilib qo'ygan, ko'rasizlar.
yetmaganiga o'n tarafda ham xuddi shu. Mana yaxshi ko'ryaptimi? Chap qo'rqinchliroq ko'rinadi. Magazin endi o'zini ajoyib narsalari bor har doimgidek. Osha skelet ham akvarda. Vabshe tayyormas. Bitta magazin ochib qo'yganlar, hali ochilishga ulgurmadi. Mana bitta Mickey Motor degan magazin bor ekan. Bu menimcha jemchuklar sotishar ekan, mana gavhar. Rostli. Endi bilmadim, ko'p magazinlarga yaqinlashgan yo, kamera mumkin emas, u mumkin emas, mana xil. Mana bitta yana kiyimlar qo'yib qo'yishibdi, 3 xil. Xuddi mana gipsdan qilganga o'xshaydi, lekin osib qo'yibdi. Mana bu yoqdan ko'rinishi Kurosla juda ham katta qurilgan. Ha, nari yo'lda bitta narsa ko'rsataman hozir. Men bitta o'tib ketyapsam, men bitta Kurosla qanaqadir narsa turibdi-da, mana lekin kamerada boshqacha urush ko'rinmayaptiki, kamerani linzalar tutyapti. Endi bilmadim, kamera ko'rinib turibdi, mana ventilyator bor-da, ventilyator aylanyapti-da, lekin o'sha ventilyatorning ekrani bor ekan-da, ekrani mana qanaqa narsa chiqyapti, mana soat. Demak, mana kameramda bariga ventilyator aylanganini ko'rsatyapti, lekin men ko'zlarimni bunaqa ko'rinmayapti, chunki ventilyator rosa tez aylanyapti-da. Qarachi, bitta qiz mana rasmga olyapti-da odamlarni, televizorga chiqarib qo'yapti. Xuddi siz o'zingiz jurnalistga chiqqanday, lekin men rasm yaxshi chiqqanday, men ham rasm vabshe. Ko'rasizlar? Mana, men rasm qara, ahvolni qara. Nima balo uyqusirab turibmanmi? Men rasm yaxshi chiqqan lekin. Hozir bu rasm demak 2 minut turadi-da, orqasidan o'zim ham keyingi tushayotgan odamlar rasmi chiqadi. Lekin ikkita rasm yaxshi chiqdi qolgan. Ikkitasi qichib qolmadi. Mana bitta elektrichkiy taksiyli yuribdi, demak mana shu fashion area-ga qaragan. Demak magazinizdan u bir narsalar olib, keyin ketayotganingizdagi qo'lingizda og'irroq narsa bo'lsa ham yoki boshqa joyga bormoqchi bo'lsangiz, demak mana shu Fashion Avenue-ni mehmonlar uchun bu bepulatni, demak o'sha boradigan boshqa magazinizga kechgacha yo o'sha joyingizgacha olib borib qo'yadi. Mana demak yangi Dubai Mall joyi degan Fashion Avenue-da o'zini eski Fashion Avenue-ga o'tib ketamiz, imam arkalarni qaraylik. Chiroyli qilgan. Arkamiz ham arka, shuncha arka qilib chiroyli qilib qo'yishgan. Gullar ham yetib turibdi, ko'ryapsizlar odamlar kelyapti. O'sha eski Fashion Avenue-da mana ko'ryapsizlar, dumaloq qotdi-da, mana orqamda ko'ryapsizlar arka qilingan. Demak, yangi Fashion Avenue-ga o'tib ketadigan joy. Hozir azishlilgan magazinni oldiga boramiz. Aziz magazini mana shundan 200 metr uzoqlikda, mana bu yerga kirib ketishdi. Demak, hozir azi tutdim. Assalomu alaykum. Anchadan beri az Yaxshimisiz? Yangi vlogga kelibsiz. Dubai Film Festival. Ha, aytgancha Dubai Film Festival bo'lmasa ekan bu yilda. Biz laykimiz demak, omadli bo'ldi. Demak, az ishga kirib ketyapti mana magazinga. Bo'pti, gaplashamiz xolisi keyingi vlogda. Kelib turing aka. Kelib turing, qarashni. Osh-bosh, qozoqcha bor. Qozoqcha bor. Yangi narsalar kelibdi. Odam ko'p, lekin video qila olmayman. Dubayda hozir bahorgi sezon bo'ldi. Endi biz uchun bahor, Dubay uchun bahor bo'ldi, lekin yozdek havo. Hamma joylar gullar qo'yib tashlashgan. Tuflidan gul sifat qilishgan. Odamlar asl uchib yotishibdi. Ey, mamitiga otlarni qaraylar. Endi Dubai Mall dizayneri tomonidan qilingan. Bilmayman, odamlar hamma rasmga tushib yotibdi. Statistika bo'yicha 90% mana kanalimni o'g'il bolalar tomosha qilar ekan, 10% qizlar tomosha qilishar ekan. Demak, endi qizlar uchun endi kichkina lavha ham bo'ladi. Men bugungi vlog menimcha bo'ladi, zo'r bo'ldi, chunki yepyangi Dubai Mall'ni sizlarga ko'rsatdim. Anchadan beri ko'rsataman deb yurgandim. Yoqdi degan umiddaman. Vlogim yoqqan bo'lsa, like bosing. Like bosish tekin o'rta oladi. Umuman pul to'lamaysizlar. Bitta bosib yuborsangiz, videoni tarqalishiga yordam beradi. Oldindan katta rahmat. Agar kanalga yangi bo'lsangiz, obuna bo'linglar, podpisatsiya qilinglar, inglizchasiga subscribe, qo'ng'iroq belgisini ham yoqib qo'ying. Dring-dring. Yangi video chiqishi bilan YouTube'dan SMS keladi. Telegram'da kanal bor, unga ham e'tibor bering. Sizlar bilan keyingi vlogda ko'rishguncha, xayr, hammaga omad. Men Dubai shahri kitob yozgan. Mana o'zimni kitobini sotishayotgan ekan. Ko'ryapsizlar. Endi bu kitobni necha tilda, demak, xitoy tilida, fransuz tilida, yana rus tilida ham bor ekan. Rus tilida